Toshkent viloyati Angren shahrida yong'in bilan bog'liq ko'ngilsiz holatlarni oldini olish borasida ijtimoiy soha obyektlari, aholi xonadonlari, shuningdek, odamlar gavjum bo'ladigan joylarda yong'in xavfsizligini ta'minlashga qaratilgan profilaktik tadbirlar o'tkazilmoqda. Ishchi guruhning dastlabki manzili Angren shahrida joylashgan ko'p qavatli uylarning yerto'lasida faoliyat olib borayotgan tadbirkorlik subyektlari bo'ldi. Ma'lumki, binolarning yerto'lasidan foydalanishda fuqarolar xavfsizligini ta'minlash uchun bir qator talablarni bajarish unutmaslik lozim. Tadbir davomida xuddi shu maskanlarda faoliyat olib borishda yong'in, zilzila yoki boshqa tusdagi favqulodda vaziyatlar ro'y berganda binoni xavfsiz tark etish uchun zaxira chiqish eshiklari hamda birlamchi yong'in o'chirish vositalari va anjomlari bilan to'liq jihozlangan bo'lishiga, shuningdek, yong'in sodir bo'lganda avtomatik tarzda xavfdan ogohlantiruvchi qurilmalar o'rnatilganligiga va ularning sozligiga alohida e'tibor qaratish lozimligi tushuntirildi. Soha vakillari hududda joylashgan dehqon bozorida bo'lib, savdo do'konlarida o'rnatilgan elektr uskunalarining holatini nazoratdan o'tkazishdi hamda aniqlangan kamchiliklar shu joyning o'zida bartaraf etildi. Shuningdek, tadbirkorlarga ish jarayonida elektr jihozlaridan to'g'ri foydalanish, favqulodda holatlar yuz berganda to'g'ri harakatlanish bo'yicha qoidalar tushuntirildi va eslatmalar tarqatildi. Navbatdagi manzil hududda faoliyat yuritayotgan tikuvchilik korxonasi bo'ldi. Bu yerda ham soha xodimlari tomonidan binoda o'rnatilgan texnik jihozlar, birlamchi o't o'chirish vositalari nazoratdan o'tkazildi. Ishchi xizmatchilar bilan o'tkazilgan suhbatda yong'inlarning kelib chiqish sabablari, undan himoyalanish, yong'in xavfsizligi qoidalariga qat'iy rioya qilishlik bo'yicha ma'lumotlar berildi.